Juda ham xursand bo'lib ketaman-da. Koreyadan подписчик kuzatuvchilarimiz bor ekan. Son Hye Minni ukasi kelib qolgan. Qaranglar, o'xshaydimi? O, qalay, yoqdimi? 어, 부산 한복 유니폼 되게 좋고 질도 되게 좋고 이거는 라민 야말인데 되게 Va qaranglar, hammasini o'zi zakaz qildi. 좋고 예, 질이 좋고 축구할 때 편한 옷이고 그냥 콜 파머인데 제가 되게 프린팅도 잘 돼 있고 베티도 잘 돼 있고 Mana shular hammasini o'zi zakaz qilib yozdirdi va o'zi ta'rif beryapti. Bitta bitta tanlab oldi. Yoqdimi, good mi? Endi gapiga tushunmayapmiz. Shu bolaga bitta layklar bosib qo'yinglar. Mana Koreyadan kuzatishar ekan ukasi, mana oylari ham shu yerdalar. Полный printlarni qilib berdi, formalarni chiroyli qilib, mana Bellingham, Vinicius, bu yoqda Rodrigo, bular o'rtoqlariga ekan, bu o'ziga ekan. Kelib turgan, xo'pmi? Mayli, rahmat. Shu koreyalik подписчик larimizga ham bitta layk bosib qo'yasizlar. Senga ham rahmat. Bye bye. rahmat. Ha?